Assalomu alaykum. Jizzax viloyat, Jizzax shahar, shu Osiyo bozoriga yetmasdan betonkan yo'lda yoqasidagi filialimizga oxir, kareta, arava, har xil temir mahsulotlarimiz inshaalloh keldi. Bemalol kelib, buyurtma berib zakaz berishingiz ham mumkin yoki tayyordan sotib olib ketishingiz ham mumkin. Yoki qaysidir bir viloyatdan bo'lsangiz, qaysi viloyatdan bo'lishidan qat'iy nazar manzilingizgacha ham bepulga yetkazib beraveramiz. Bular narxini o'sha tanlab tashlasangiz, mana shundan kerak desangiz, inshaalloh chiqarib beraveramiz. Mana bittalik aravani katta balonlik, kichkina balonligi, ikkitalik balonlik kattalari, molga, qo'yga, o'g'irlar, kattasi, kichkinasi inshaalloh hammasidan tayyorlari ham bor va tayyorlab ham beraveramiz. Barchasi konteyner temiridan bo'lgan, o'ta baquvvat qilib ishlangan. Karetalargacha bor, karetalarning ham har xillari inshaalloh manzilingizgacha yetkazib beraveramiz. Shu ko'rsatilgan nomerda Telegram bor, Telegramga yozsalaring, barchasini videosi bilan, narxi bilan ham tashlab beraveramiz. Xudo xohlasa yaxshi kunda manzilingizgacha bepulga yetkazib beriladi. Barchasi suv turadi, ya'ni teshigi yo'q va chetlari, ya'ni bukilgan joylariga ham saqchi shkaf chiqarilgan. Bunaqa qulaylik faqatgina Tabiiy Nur korxonasida inshaalloh buyurtma berishingiz mumkin. Har qaysi viloyatga inshaalloh, viloyat qayerdan bo'lishidan qat'iy nazar manzilingizgacha yetkazib beraveramiz. Bizda taxta skameykalarimiz ham bor, narxi 2 500 000 so'm, gulli va gulsiz aynan Tabiiy Nur mijozlari uchun bir xil. Dekorlar ham har xillaridan bor, narxlari 2 400 000 so'mdan boshlanadi, oddiy stol stullar ham bor hammasidan.